assalomu alaykum do'stlar, gruppamizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev har doimgidek. Bugun o'rganadigan mavzuyimiz regular and irregular verblarni o'rganamiz. Okay? Qani ketdik unda. Xo'p, birinchi men tushuntirib olay, nima narsa va nima kerak o'zi bular. Xo'p, verblarni bilasizlar. Verb degani verbs deb yozib qo'yman. Verblar degani, ya'ni fe'llar degani o'zbek tilida. Fe'l nima deydi? Fe'l. Fe'l nima edi o'zi? Fe'l degani biror bir ish harakatidir, to'g'rimi? Nima qilmoq so'roqqa javob bersa, o'sha fe'l bo'lardi, to'g'rimi? Yaxshi. Endi fe'llar o'zi ikkiga bo'linar ekan. Ya'ni irregular birinchisi, ikkinchisi esa regularga bo'linib ketadi. Endi regular degani nima degani? Irregular ikkala, regular, irregular ikkalasini o'zbek tilida tarjimasi nima? Shuni ko'raylik-da. Qarang. Regular deb regular verb bo'lsa, doimiy fe'l bo'ladi. Ya'ni to'g'ri fe'l bo'ladi. Okay? To'g'ri fe'l. O'zbek tilida endi regular verb degani to'g'ri fe'l deya tarjima qilinadi. Endi irregular verb degani noto'g'ri fe'l deya tarjima qilinadi. Mash joylarini yozib daftarga yozib oling, okay? Xo'p, endi qarang. Endi qarang. Hozir biz birinchi kadrda, hozir birinchi kadr kitobda regular verbni o'rganamiz. Ya'ni to'g'ri fe'lni o'rganamiz, okay? Doimiy demiş. To'g'ri fe'lni o'rganamiz. Xo'p, ketdik. Unda boshlaring. Yaxshi, birinchi so'zimizga qaranglar. Ya'ni yana bitta tushuntirib ketaylik, regular bilan irregularni qanday topish mumkin, qanday anglab olish mumkin. Regular regular fe'llarimizda jadvalda yo'q fe'llar. Jadval tashlaymiz video tagida. O'sha jadval ichida bor bo'lsa fe'llar, mana ham irregularga o'tib ketib qoladi. Ya'ni noto'g'ri fe'llarga o'tib ketib qoladi. Jadval ichidagi hamma so'zlarimiz noto'g'ri fe'llar hisoblanadi. Qaytar aytaman, qoida qilib yozib oling. Jadvalda ichidagi so'zlarimiz hammasi, o'sha fe'llar hammasi noto'g'ri irregular verbs hisoblanadi. Okay? Tushunarlimi? Yaxshi. Jadval tepasiga qarasangiz, irregular verbs deb yozib qo'ygan, ya'ni noto'g'ri fe'llar jadvali degan. Endi regular degani jadvalda yo'q bo'lgan so'zlar. Endi boshqa so'z turkumlari kirib ketmaydi lekin. Faqat fe'l bo'ladi. Fe'l nima qilmoq? Tozalamoq, nima qilmoq? Yashamoq, nima qilmoq? Chizmoq, nima qilmoq? O'qimoq. Mana shu, nima qilmoq? Manday qilmoq, nima qilmoq? Pishirmoq, nima qilmoq? Bunday qilmoq. Mana shu so'zlargina fe'l so'z turkumi hisoblanadi. Tushunarlimi? Ketdik. Hozir birinchi kadrimizda regularni o'rganamiz. Okay? Ketdik. Hozir 4 ta misol qilib keltiraman, qarang. Clean tozalamoq, live yashamoq, paint chizmoq, study o'qimoq. Endi mana shu so'zlarimizda jadvalda bormi? Sizga savol beraman. Yo'q, to'g'rimi? Yo'q, borib qarashingiz mumkin. Bemalol video pauza qilib borib ko'rib keling. Jadvalda mana shu so'zlar bormi? Yo'q. Demak, nima hisoblanadi? Regular verbs hisoblanadi. Okay, bu qisqa misollarda, lekin regular verbimizda to'g'ri fe'llarimizda juda ham ko'p. Okay? Yaxshi. Endi qarang, e'tibor bering. Endi regular fe'limizni, mana shu clean regular ekan, ya'ni to'g'ri fe'l ekan. Uni biza, ya'ni verb 2, verb 3 ga aylantirish uchun nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Bizada irregular verbimizda jadvalda verb 1 da, verb 2, verb 3 tomoni ham bor, to'g'rimi? Fe'lning ikkinchi shakli va uchinchi shakli jadvalimizda bor. Lekin buniki yo'q-ku. Bunikini qayerdan topsak bo'ladi? Qayerdan topsak bo'ladi? Mana shu fe'lni, mana shu fe'lni ikkinchisi, shu fe'lni uchinchisini qanday qilib topsak bo'ladi? Qayerdan topsak bo'ladi? Jadvalda yo'q bu fe'l. Buni qanday topsak bo'ladi? Savol. Mana shu savolga hozir javob beraman. Qarang, bu juda ham oson. Siz umuman o'ylamang. Regular verbmi? Ya'ni to'g'ri fe'lmi? Har doim ed qo'shing. Ed qo'shing. Verb 2 qilmoqchimisiz? Bo'l ed qo'shing. Verb 3 qilmoqchimisiz? Yana ed qo'shing. Bo'lib ketaveradi. Tushunarlimi? Har doim mana shu qoidaga bo'ysunasiz. Har doim 100% bu qoida ishlaydi. 100% bu qoida kitobda yozib ketilgan. Okay? Ketdik. Demak, qarang, clean so'zimizni verb 2 yo verb 3 ga aylantirmoqchi bo'lsangiz, cleaned bo'lar ekan. Ya'ni e'tibor bering. Cleaned ga ed ni qo'shib oldik. Mana ki, ed ni qo'shdik. Endi clean tozalamoqda, cleaned esa tozalangan. Ya'ni o'tgan zamonga o'tkazib yuborish kerak. Chunki idga aylantir. ID qo'shib oldim. Live yashamoq, lived yashagan.
Mana ki, idi kuş oldum. Sababı verb 2 ve verb 3 aylandırı oldu. Verb 2 aylandırsaydım, verb 3 aylandırsaydım, idi kuş olsak bulgan. Kitti, kimsi yana misal, paint, çizmok, paint, çizgan. Study, okumak, study, okigan. Bul. Bu tutta misal, doske kam, doske joy kam, ma, ha, ma, sen yozu çıkalmayma, joy sıkmaydı. Çünkü, keyinçeli, keyinçeli, yani urgan, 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 kituramız, regular verblan, yani doğru fiillan, okey? Yaxshi ketdik. Endi bir ikkita misollar ko'ramiz, nima bo'lgan, nima qo'ygan tarjima qilamiz. Oson tushunib olasiz. Bo'ldi. Qarang. Endi mana bu yerda hozir ikkita misolimizda bizlar verb 2 qilamiz, ya'ni verb 2. Verb 2 ni yasashni o'rganamiz. O'zi o'rganib oldi, idi qo'ysa bo'lgan. Faqat misollarda ko'rib chiqamiz xolos. Verb 2 ni yana bunday deysiz mumkin. Jadvalning ikkinchi ustuni bor-ku, o'shani yana bunday ham deyilar, yana. Qarang. Past simple an deyiler. Okey? Hani. Verb 2 de mahar doyum etkide uğraman. Lekin, lekin, koyda bu içi 100% boraman siz. Past simple deyiler. İkinci üstünlü. Okey? İkinci üstünlü. Hazır ikinci üstünlü yasaçta uğraman. Hani. I cleaned my room yesterday. Man keçe honamını, mini honamını, uzunlu honamını tozaladım. Tozaladım. Nime idi kuşu aldım. Sabab menga verb 2 kerak. Aytgandek bizga qoida bor edi. Agar verb 2 yo verb 3 chiqsa, qilish xohlasa bizga kerak bo'lib qolsa, idi xo'sh bo'lsa bo'ldi. O'zidan o'zi yasab ketadi. Okay? Bo'ldi. Muammo yo'q ekan, juda ham oddiy ekan. Yaxshi. Keyingisi, yana verb 2 qilamiz. I studied at aymish qarang. Jasur studied at school. Jasur, Jasur maktabda o'qigan. In study deb qarang. Study o'qmoq. In idi qo'shmoqchi bo'lsam, qarang oxirda nima o'zgarib ketdi. Y harfimizga i ga o'zgardi va idi qo'shilib oldi. Tushunarlimi? E'tibor bering mana aka. Endi bu spellingga kirib ketadi. Har bir harf qo'shiladi yoki tushib qoladi yoki ikkilanadi. Mana shunday yo'nalishlar bor. Endi bularni hammasini spelling deydi. Spelling mavzusini atayin o'tib beraman. Okay? Ketdik. Yaxshi, bu buni tushundik uje ikkinchi misolda. Endi bo'ldi. Ikkinchi misol tugadi, men ustidan chizib qo'yaman. Ustidan chizib qo'yib, bo'lib bizga kerak emas bular. Qara, 3 bilan 4-chi gapimiz ha, 3 bilan 4-chi gapimiz ha. Ruxsatinglar bilan doskani o'chirib olaydi. Ruxsatinglar bilan o'chirib olaydi. Qara. Qara. Mana bu gapimiz va bu gapimiz ikkalasida biz fe'lning 3-chi shaklini yasaymiz. Ya'ni fe'lning verb 3. Verb 3 birinchi ustun emas, ikkinchi ustun emas, uchinchi ustunni yasashimiz kerak. Regular verbda. Ketdik. Yana shu narsani aytib o'tayki, mana bu verb 3imizga, verb 3imizga past, past bilan deyiladi. Past. Qarang. Verb 3imizga past participle ham deyiladi. Past participle ham deyiladi. Yaxshi. Endi I have cleaned my room. Men xonamni, ya'ni men xonamni tozaladim. Endi have done. Esizda bo'lsa. Have qarang. Esizda have verb 3 ishlatardik, to'g'rimi? Lekin mana bunday holatda ham bo'laveradi. Farqi yo'q. Ya'ni fe'lning o'ziga ed qo'shib olayapmiz. Xuddi mana bu kabi. Endi hozir biz bu gapimizda verb 3 yasa olamiz. Verb 2 emas. Okay? Agar mav have ni o'chiradigan bo'lsam, verb 2 ga aylanib qoladi. Tushunarli? Bu verb 2 ga aylanib qoladi. Avtomatikki o'zi. Siz ishlasa qilishingiz shart emas. Ketdik. Lekin have imizda bor. Tina has lived in London for 10 years. Tina deyapti, Londonda 10 yil davomida yashadi. Yashadi. Yashamoq bor-ku. 10 yil, 20 yil yashadi. Men Qashqadaryoda yashayapman degan yashamoq. O'sha so'zi yashadi. Endi qarang, live so'zimizda yashamoq-ku. Endi bizga asosiysi ed qo'shib olingani qarang. Mana aka. İdi qo'shib oldi. Yana verb 3 qilib oldi. Sababi bu yerda has turibdi. Verb 3 yasab oldik. Bo'ldi, tushunarli.
Mana shu verb 3 la verb 2 la yasash momo emas ekan. Hammasi iriga qo'ysangiz bo'ldi ekan. Hammasi bo'lib ketaveradi. Okay? Bo'ldi. Tushunarli. Hozir endi kadrimizning ikkinchi kadrimizda irregular verblarni tushuntiraman. Qani ketdik. Ikkinchi kadrga xush kelibsizlar do'stlar. Endi hozir o'rganadigan mavzuyimiz irregular verbs. Irregular verb degani noto'g'ri fe'llar degani. Noto'g'ri fe'llarni jadvaldan topib o'rganishingiz mumkin. Bu juda ham oson, lekin men baribir qo'shimcha qilaman va bir ikkita qoidachalar kiritaman, bir ikkita misollar ko'ramiz. Yana ham oson tushunib olasiz. Bunda qani ketdik. Boshladik. Birinchi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa hozir ko'rsataman, qarang. Xo'p, biz regularni o'tib bo'ldik birinchi videoda, shuning uchun bu ikkinchi kadrda faqat irregularni o'tamiz. Xo'p, jadvalga borib tepasiga qarasangiz, birinchi jadval, ikkinchi jadval, uchinchi jadval bo'lsa, uchinchi ana ustun bo'lsa, ustun tepasiga so'zlar yozilganda, o'sha ikkinchi ustunga ham yozilgan, past simple yozilgan. Uchinchi ustunga esa past participle, ya'ni o'tgan zamon sifatdoshi degani o'zbek tilida. A bunisi past simple esa o'tgan oddiy zamon degani. Mana shu ikkalasini yozib qo'ygan. Mana bunga endi qarang. Ikkinchi ustun qilib qo'yamiz. Bunga 3 qilib qo'yamiz, qarang. Ikkinchi ustunga past simple, uchinchi ustunga past participle yozilgan. Okay? Bu o'z-o'zidan kelib chiqadiki, qarang. Mana bunimizda esa verb 2, a bunimizda esa verb 3 degani deb men har doim shunday deb tushuntirib ketaman sizlarga. Endi u buni ham hammasini o'rganib olsangiz, o'zingizga qulay bo'ladi. Yaxshi. Qarang, endi mana bu qisqa bir jadvalcha, qisqagina jadval qildim o'zimcha, endi sizlar tushunishlaringiz oson bo'lishi uchun qarang. Birinchi verb 1, ya'ni tepada verb 1 bo'ladi aytgancha shunday yozib qo'yaring. Verb 1 imiz mana verb 1 make, break, cut so'zlari. Ya'ni bular verb 1 fe'lning birinchi shakli. Okay, jadvalda qarasangiz bor. Endi verb 2 qilish uchun men hech narsa qilishim shart emas, faqat jadvalda ular berib ketgan. Made bo'ladi jadvalda degan. Make ni o'tgan zamoni, made. Yana uchinchi shakli esa ham made bo'ladi. Okay? Keyin break, break sindirmoq, to'g'rimi? Fe'lning birinchi shakli, ikkinchi shakli broke, uchinchi shakli broken. Endi cut, kesmoq, qirqmoq, bo'laklarga ajratmoq. Ikkinchisi cut bo'ladi, uchinchisi ham cut bo'ladi. Birinchisi ham cut. Endi biza yana bir ikkita narsaga e'tibor berishimiz kerak. Qarang. Verb 2 va verb 3 lari, ya'ni verb 2 va verb 3 bir xil bo'ladigan so'zlarimiz ham bor. Misol uchun qaysi so'zlar bir xil bo'ladi? Verb 2 va verb 3 bir xil. Misol uchun made. Ya'ni make so'zining o'tgan zamoni made. Ikkalasi ham bir xil bo'ldi manaki. Bir xil bo'ldi. Tushunali? Yana misol bu cut. Cut so'zini ikkinchisi ham, uchinchisi ham bir xil bo'ldi. Ya'ni o'tgan zamonga bir xil bo'lib ketar ekan. Xo'p, endi bir ikkita misol ko'ramiz o'sha specialni made uchun. Qani ketdik. I made a cake yesterday. Men kecha kek pishirdim, ya'ni tort pishirdim deyapti-da. Endi made o'tgan zamonda aytayapti. Pishirgan edim, ya'ni kecha men tort pishirgan edim. Kecha endi kecha so'zi kelyapti, ham shundan ham bilib olish kerak. O'tgan zamon, o'tib ketgan o'zi mana bu tomonga. O'tib ketgan. Endi biz hozir mana shu yerda verb 2 dan foydalandik. To'g'rimi? Nimaga verb 2 dan foydalandik? Chunki mana bu yerda have turibdi. Endi bu have nima aloqasi bor desa, agar oldin so'zimiz oldin have bo'lsa, undan keyin formulamiz bor edi. Qarang, osonlikcha tushuntiray. Have done degan strukturani ishlatardik. Done degan verb 3 degan. Demak, made so'zimiz hozir fe'lning 3-chi shakli bo'lib kelyapti. Okay? Demak, tepada bu yerda have so'zimiz bormi? Bormi? Yo'q. Demak, x bo'lgani uchun nima bo'ldi? Made o'zi keldi. Ikkalasi ham made, men tushunib o'tiribman. Made bir xil ikkalasi. Lekin verb 2 dan foydalandik, verb 3 dan foydalandik, shuni aniqlab olishimiz kerak-da. 2 da hozir mana bu yerda verb 2 bo'ldi. Pastida esa verb 3 bo'ldi. Lekin ikkalasini ham yozilishi bir xil. O'qilishi ham bir xil, mazmuni ham bir xil. Ikkalasi bitta so'z. Lekin verb 2 bo'lib keldi bu yerda. Bu yerda verb 3 bo'lib keldi. Shuni farqini tushunish uchun bunda yana bitta boshqa yo'li bor. Made verb 2 bo'lganligini aniqlash uchun yesterday so'zi bizga yordam beradi. Okay? Biza past simple oddiy o'tgan zamon degani. Oddiy o'tgan zamon degani oddiy o'tgan zamonda ishlatiladigan keywordlarimiz bor. Ya'ni time expressionlar. Kecha, kechadan 10 kun, kecha soat 3 da, soat 3 da, kecha kechqurun, kecha abetta, kecha ertalab degan so'zlarimiz o'tgan zamonni ifoda etadi.
mana shu so'zlarimiz bo'lsa, demak biz ham verb to'dan foydalanamiz. Okay? Any feeling ikkinchi shaklidan. Misol uchun made bo'ldi. Mana shuni tushunib oling. Ikkinchisi have yoki has bo'lsin. Qarang. Have yoki has keladimi, undan keyin done keladi. Done degani feeling uchinchi shakli degan. Har doim feeling uchinchi shakli ishlatiladi va undan keyin o'tgan zamon keywordlari kelmaydi. Kecha, kechadan oldin, kuni, kecha ertalab, kecha abedga, kecha kecha kechqurun, kecha oqshomda, kecha partiyada, kecha klubda, kecha bir balo, bir balo, bir balo degan so'zlarimiz oxirida kelmaydi. Demak, shunda shu paytda biz verb 3 dan foydalanar ekanmiz. Tushunarlimi? Okay. O'tib beradigan mavzu mashlardan iborat, do'stlar, o'zi qisqagina edi. Tushunib oldinglar degan umiddaman. Okay? Keyin qaraylar. Yana bir ikkita narsalarni tushuntirishim kerak. Okay. Yana bir ikkita narsalarni tushuntirishim kerak. Misol uchun break, broke, broken. Demak, uchalasi, uchtasi, uchalasi ham har xil bo'lib ketgan. Endi hammasi har xil bo'lib ketganda, ha, uchalasi har xili bor, ikkitasi bir xili bor, uchalasi ham bir xili bor, yoki uchalasi uch xili ham bor. Har xil so'zlarimiz bor jadvalda. Xullas, endi sekin mehr berib, o'qib, tarjima qilib, o'zingiz ustingizda o'zingiz ishlaysiz degan umiddaman. Bo'ldi, men o'tib beradigan mavzuim hammasi mana shulardan iborat, do'stlar. O'ylaymanki, yoqdi, foydasi tegdi degan umiddaman. Foydasi tekkan bo'lsa, nima qilasiz o'z bilasiz, uyga yozaman. Tez qilib menga tez jo'natsanglar, men o'zim tekshirib beraman. Sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, bye bye.